viloyatga oid xabarlarga qaytamiz. Navoiy viloyatida huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan giyohvandlik moddalarining noqonuniy savdosining oldi olindi. Hozir shu haqda. O'z ismini sir saqlanishini so'ragan Navoiylik fuqaro viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i nomiga ariza orqali murojaat qildi. Unga ko'ra, Karmana tumanida yashovchi shaxs arizachiga bir dona gugurt qutiga solingan marixuana giyohvandlik moddasini 700 ming so'm miqdoridagi pullar evaziga sotmoqchi ekanligini ma'lum qilib, unga nisbatan qonuniy chora ko'rishni so'ragan. Mazkur holat yuzasidan nazorat ostiga olish tezkor qidiruv tadbiri o'tkazilib, o'tkazilgan tadbirda Karmana tumani Ayronchi mahalla fuqarolari yig'inida yashovchi 1981-yilda tug'ilgan fuqaro, tadbirga shartli ravishda jalb etilgan fuqaroga jami 700 ming so'm pullar evaziga bir dona gugurt qutisiga o'ralgan yashil rangli o'tkir hidli o'tsimon ko'rinishidan marixuana giyohvand vositasiga o'xshash bo'lgan moddani sotayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Jarayon davomida gumondorning yonida bir dona 2 ming so'mlik kupyuradagi pulga o'ralgan marixuana giyohvandlik moddasiga o'xshash modda borligi aniqlandi. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida gumondor ushbu marixuana giyohvandlik moddasiga o'xshash moddalarni 1967-yilda tug'ilgan Karmana tumani Xonchorbog mahallasida yashovchi Muqaddam O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 3 qismi bilan sudlangan shaxsdan bir dona gugurt qutisini 650 ming so'mga sotib olganligi aniqlandi. O'z o'rnida ushbu fuqaroning yashash xonadoni ko'zdan kechirilganda jami bo'lib 50 dona qog'oz bo'laklariga o'ralgan sotish uchun tayyorlangan og'u borligi aniqlanib, xolislar ishtirokida rasmiylashtirib olindi. Qo'lga olinganlarning ayblilik darajasida odil sud tomonidan albatta yakuniy xulosa beriladi. Qoradori 2024 tadbirlari esa davom etmoqda. Shiringul Asoyeva va Sevjor Sattorov zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.